Yanımda turgan ushbu anjir joriy yilda 100 yoshni qarshiladi. Botirjon akaning bog'ida 50 tipga yaqin 1 asrlik anjir daraxtlari bor. Ushbu yilga kelib, hozirda anjirlar yana 50 tipga ko'paydi. Bir kunning o'zida bu bog'dan 3000 dona anjir bozor rastalariga yetkazib berilar ekan. Tajribali bog'bon Botirjon akaning har bir kuni bog'dagi anjirlarga ishlov berishdan boshlanadi. Bog'ga kirar ekansiz, o'zingizni xuddi o'rmonga kirib qolgandek his qilasiz. Anjirlar yil sayin o'sib, shoxlari bir-biriga birikib, ajoyib manzarani hosil qilgan. Anjir shunday daraxtki, ildizi qarmaydi. Novdalari yangilanib turilsa, to'g'ri va sifatli ishlov berilsa, yildan yilga gulkirab o'sib, hosil beraveradi. Bog'imizda mana 50 tup bir asrlik anjirlar bor. Otamdan dadamga qolgan, dadamdan mana menga qoldi. Bularni ko'chatini olib mana 100 tup qildim. 100 tup anjirda mana hozirgi kunlarda mana 3000 tadan anjir beryapman bir kunda. Hosildorligi yaxshi. Anjir taom hazmida katta ahamiyatga ega bo'lgan tolalarga ega. Bu tolalar inson organizmida ovqat hazm bo'lishiga yordam beradi hamda saraton kasalligining ayrim shakllari xavfini kamaytiradi. Shu yoshga kirib mana kasal bo'lmaganman, sog'lomman. Shu bog'da mehnat qilaman. Anjir oila a'zolarim bilan dasturxonimizda hech qachon anjir arimaydi. Bola chaqalarim, oila a'zolarim hammamiz sog'lommiz. Bu anjirzorning ta'rifini eshitib, mevasini tatib ko'rish uchun hatto xorijlik sayyohlar ham kelmoqda. Kuni kecha Turkiyadan kelgan fermer va olimlar ushbu anjir daraxtlari parvarishi, ularga ishlov berish va mevasini yig'ishtirib olish jarayoni bilan tanishdi. Kelgan mehmonlar qahramonimiz bilan hamkorlikni taklif qildi. Musaffo zaminimizda yetishtirilgan bu anjirlar endilikda jahon bozorlaridan joy egallashi kutilmoqda.